Qonun ustuvorligini ta'minlash va uning chindan ham amaliyotga tatbiq etish o'sha mamlakatning fuqarolari uchun qator qulayliklarni yaratib beradi. Biz istiqomat qilayotgan O'zbekiston Respublikasidagi amaldagi qonunlar ham inson qadri, qimmati va uning huquqlarini himoya qilishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. 2023 yilda qonunchilikda O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini qanday yangiliklar kutmoqda? Yangi tahrirdagi Mehnat kodeksida fuqarolar uchun qanday yangiliklar va qo'shimchalar kiritildi? Farzand ota-ona uchun berilgan eng ulug' ne'mat. Farzandimiz dunyoga kelganida uni tug'ruqxonadan olib chiqish uchun albatta tug'ilganlik haqidagi guvohnoma zarur hisoblanadi. Oldinlari tug'ilganlik haqidagi guvohnomani olish uchun biz tug'ruqxonadan ma'lumotlarni olar edik, FHDYO bo'limiga murojaat qilamiz va ana shu joydan tug'ilganlik haqidagi guvohnomani olishga erishardik. Yanvar oyidan esa bu tizim mutlaqo o'zgaradi. Gulyora Musajonovna, aytingchi, hamyurtlarimiz 2023 yildan boshlab tug'ilgan farzandlari uchun tug'ilganlik guvohnomalarini olish tartibida qanday yangiliklar kutmoqda? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 28 sentyabrdagi 540 sonli qaroriga muvofiq fuqarolik holati da'vatnomalarini yozish tartib-taomillarini yana takomillashtirish to'g'risida qaroriga muvofiq fuqarolarimiz farzandlarining tug'ilganligini endi ana shu hududlardagi tibbiyot muassasalari orqali ham amalga oshirilishi mumkinligi belgilab qo'yildi. Ya'ni 2023 yilning 1 yanvaridan boshlab Toshkent shahrida va 2023 yilning 1 iyunidan boshlab respublikamizning barcha viloyatlarida ushbu tartib joriy qilinadi. Fuqarolarimiz farzandlari tug'ilgandan so'ng o'sha tibbiyot muassasasining o'zida belgilangan tartibda hujjatlarni taqdim etganidan so'ng tug'ilganlik holatini rasmiylashtirishi mumkin. Tug'ilganlik holati qayd qilinayotgan paytda ushbu hujjatlar FHDYO yagona elektron arxiv bazasiga tushiradi va bular davlat tashkilotlari bilan integratsiya qilingan alohida baza mavjud. Ana shu bazaga tushirilganidan so'ng fuqarolarga tug'ilganlik haqidagi ma'lumotnoma beriladi. Ushbu maxsus QR kodli tug'ilganlik haqidagi ma'lumotnoma tug'ilganlik haqidagi gerbli guvohnomaga tenglashtiriladi va u davlat organlari va tashkilotlarida tug'ilganlik haqidagi guvohnoma sifatida taqdim etiladi va hech kim ushbu ma'lumotnomani rad etish huquqiga ega emas. Keyinchalik fuqarolarimiz zarurat sababli tug'ilganlik haqidagi guvohnoma olish istagini bildirsa, unda FHDYO organlariga murojaat qilgan holda tug'ilganlik haqidagi gerbli guvohnomalar olishi mumkin. Tibbiyot muassasasidan beriladigan alohida tug'ilganlik haqidagi maxsus QR kodli ma'lumotnoma albatta hamma joyda tug'ilganlik haqidagi guvohnomaga tenglashtirilgan holatda o'tadi. Bugungi kunda mamlakatimizda mehnat resurslarining soni 19 million kishiga yetdi. So'nggi 3 yilda esa korxonalarning soni 2 barobarga ortdi. Bu ham bo'lsa, mamlakatimizda ishga yaroqli bo'lgan, voyaga yetgan va oliy ma'lumotli kadrlarni to'laqonli ish bilan ta'minlashdagi islohotlarning yana bir ko'rinishi. Yangi tahrirdagi Mehnat kodeksi amaldagisi bilan qanchalik farq qiladi? Ziddiyatli moddalar bordi hamda tarif berilmagan, ya'ni yetarli darajada sharh berilmagan moddalar bordi. Ya'ni fuqaro ishdan bo'shatilganda buyruq qabul qilgandan keyin bir oycha sudga chiqib murojaat qilish mumkin edi. Ya'ni bir oy o'tib ketgan bo'lsa muddat o'tib ketdi deb turli xil muddat tiklash bo'yicha qiyin boshlar bordi. Bu yangi kodeksda fuqarolik qulaylik yaratyapti-da, bir oylik muddat 3 oyga uzaytirilyapti. Yangi Mehnat kodeksida korxona va tashkilotlarning xodimlariga ta'til berish tartibi qanday belgilandi? Avvalgi mehnat kodeksimizda minimal ta'til muddati 15 ish kuni edi. Hozirgi mehnat kodeksimizda ta'til muddati 21 kalendar kuniga bo'ldi. Oldingi mehnat kodeksimizda maksimal ta'til muddati barcha imtiyoz qo'shilganda 48 ish kuni edi. Hozirgi mehnat kodeksimizda 56 kalendar kuniga belgilandi. Pensiya yoshidagi xodimlar uchun yangiliklar qanday? Oldingi mehnat kodeksimizda xodimni ish beruvchi o'z tashabbusi bilan, ya'ni pensiya yoshiga, pensiya olish huquqi paydo bo'lgandan keyin ish beruvchi tashabbusini birga qo'shib huquqi bor edi. Hozirgi mehnat kodeksimizda aynan shu moddadan chiqarib tashlayapti. Endi xodim pensiya yoshiga yetgan bo'lsa ham ish beruvchining tashabbusi bilan mehnatdan birga qo'shib huquqi yo'q hozir ish beruvchida. Yangi mehnat kodeksida oylik maoshlarini xodimlarga o'z vaqtida to'lash bo'yicha qanday yangiliklar bor? Mehnat kodeksi bo'yicha bir oyda 2 marta oylik berilishi kerak.
birinci oylik bilen ikinci oylikning o'rtasida 16 kalendar kunda oshib bo'lmasligi kerak. Agar belgilangan muddatda ortib ketadigan bo'lgan bo'lsa, hozir yangi ko'rsatkich bekib beryapti. Ba'zi ixtisos miqdoridan kelib chiqib, ish beruvchi xodimga agar o'sha ko'rsatilgan muddatda, ya'ni jamoa shartnoma va boshqa lokal hujjatlarda ko'rsatilgan muddatdan o'tib ketadigan bo'lsa, o'sha muddatlarga penya to'lagan bo'lyapti ish beruvchi, yangi kiritildi. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksi 2023 yilning 30-aprel sanasidan boshlab kuchga kiradi. 2017 yilning dekabr oyida faoliyatini boshlagan davlat xizmatlari markazlari aholiga qator qulayliklarni yaratayotgan edi. Bu xizmatlar esa endilikda yanada soddalashtirilmoqda va hamyurtlarimiz uchun qator qulayliklarni yaratishda davom etmoqda. Bilasizmi, endi fuqarolar 200dan ortiq davlat xizmatlaridan foydalanish uchun davlat xizmatlari markazlariga tashrif buyurishlari shart emas. Buning uchun ular qo'llaridagi mobil qurilma, ya'ni mobil telefon orqali ham foydalana olishlari mumkin bo'ladi. Buning ishlash tartibi qanday? Bu haqda biz mutaxassis fikrini olamiz. Bu xizmatdan foydalanish uchun nima qilish kerak? Avvalo, fuqaro bir marotaba shaxsini tasdiqlovchi hujjat yoki haydovchilik guvohnomasi bilan birgalikda davlat xizmatlari markazlari yoki xususiy notarial amaliyot bilan shug'ullanuvchi xususiy notariusga murojaat qilishlari mumkin. Bu holatda davlat xizmatlari markazi xodimi shaxs tasdiqlovchi hujjat bilan fuqaro murojaat qilgan vaqtda tegishli dasturga kirish orqali shaxsda biometrik ma'lumotlarini dasturga kiritadi hamda shaxsda raqamli fotosuratini oladi. Fotosuratni joylagandan keyin shaxsni barmoq izi hamda elektron raqamli imzoni maxsus elektron planshetga dastur yordamida tushiradi va sizning shaxsingizni telefon raqamingizga kod orqali bog'lab qo'yiladi. Endi onlayn xizmatlardan foydalanayotganda, ya'ni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, ya'ni mygov.uz portali orqali shaxs o'ziga o'zi xizmat ko'rsatayotgan vaqtda kluch orqali yoki maxsus login parol orqali emas, aynan mobil ID tizimi orqali telefon raqamini kiritib, SMS xabarnomani, SMSda kelgan raqamni yuborib kirishlari mumkin. Moliyaviy xizmatlardan, aynan Mygov emas, boshqa xizmatlardan ham elektron tizim o'sha mobil ID qurilmasi yordamida, tizimi yordamida foydalanish mumkin. Hozirgi vaqtda mobil ID tizimida ro'yxatdan o'tgan fuqarolar soni kundan-kunga ortib boryapti. Davlat xizmatlari markazlari yordamida viloyat adliya boshqarmasi xodimlari tomonidan turli xil tegishli tashkilotlarga fuqarolar gavjum joylarda sayyor xizmatlari ko'rsatilyapti. Avtomobil boshqarish uchun beriladigan ishonchnomalarni rasmiylashtirish tizimi elektronlashtirildi. Endi ko'chama-ko'cha notarial idora izlab yurish shart emas yoki hujjatni tasdiqlatish uchun navbatlar, qo'shimcha navbatlar kutish shart emas. To'g'ridan-to'g'ri my.go.uz sayti orqali ro'yxatdan o'tib, belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tib ishonchnoma beruvchi shaxs, ya'ni avtotransport vositasini egasi, ishonchli shaxsga uni ma'lumotlarini kiritgan holda elektron ishonchnoma rasmiylashtirishi mumkin. Ishonchnoma rasmiylashtirish narxlari hozirgi kunda 1 oy uchun elektron ishonchnoma 90 ming so'mni tashkil qiladi. 6 oy uchun bu summa 624 ming, 3 yil uchun bu summa 900 ming so'mni tashkil qiladi. Hozirda elektron ishonchnomani yana bir qulayligi agarda siz avtotransport vositasini harakatlantirayotgan vaqtingizda mabodo o'sha elektron ishonchnomani unutgan bo'lsangiz ham hech qanaqa muammo yo'q. Yo'l patrul xizmati xodimlari maxsus planshet orqali elektron ishonchnomani rasmiylashtirilgan yoki uni rasmiylashtirilmaganini aniqlashlari mumkin. Bu yana ham bitta qulaylik. O'sha davenis qo'limizda ko'tarib yurmaymiz ishonchnomani, uni o'sha yo'l patrul xizmati xodimi avtomat tizim orqali tekshiradi. E'tibor bersak, O'zbekiston Respublikasida qabul qilinayotgan har bir qaror va farmonlar inson manfaatini qadrlashga, ijtimoiy-iqtisodiy hayotimizdagi muammoli masalalarni qonunan hal etish yo'lida xizmat qiladi. Ularning amaldagi ijrosi va xalqning og'irini yengil qilishdagi natijasi esa eng ahamiyatli jihat. Qonunlarning to'g'ri yo'lda o'z foydamiz uchun ishlashida esa fuqarolarning ham huquqiy ongi rivojlangan bo'lishi muhim. Bu borada adliya tizimi xodimlari ko'makchi. Davlat rahbari tomonidan ilgari surilayotgan har bir islohot qonuniy tartibda xalqning foydasi uchun xizmat qiladi.